Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh sho bugungi videomiz sotiladigan olib paroda bolalar katta. Sifati yaxshi manaqa to'qol. Shaqa bor sigirlarimiz, ikkita sigirimiz bor. Shularni ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 18-sentyabr 2023-yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Istiqlol mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashgan orasizlar, ko'rib turgan onlayn oxirida ozakat o'tlar, qiziqqanlarga ma'lumotlarni qilib ko'rsatib, so'rab, xonada borini bori qilib aniq qilib so'rab o'tamiz. Qana bo'lsam boshladik. Davlat viloyati xonadonga ham savol qilmang, Davlat bek. Yashmisiz? Boshlaymiz, ha, o'zim. Qaysi birdan boshlaymiz? To'qoldan? Ha, to'qoldan. Bolasi novosidan boshlaylik. Bolasi novosi, bolasi ham to'g'risi ancha dadilib qopti. Bolasi katta, aka. Bolasi dadilib qo'ygan. 2 oylik. 2 oylik. Ha, bu bolasi 3 oydan o'tgan uni bey bolasi. Yonidagi 3 oydan o'tgan, qonidagi 2 oylik bo'g'oz. Aniqmi bu yo'q gumon? Yo'q, ko'rsatganimiz yo'q. Dehqonni gapini aytayapman men. Ha. Qovunlar o'ta yuvosh aka. Yuvoshligi xohlasa, ayib yo'q. Dimlangan yo'q mana aka, yelinlari. Umuman dimlangan yo'q, faqat 1-2 soat sizni kutib kech qoldik. 8 soat 9dan o'tdi. Ha. 10 bo'lgan yo'q-a? Sizlarda sog'olasiz. Shunaqa. Birinchi bolasi aka. Yondagi bolasi birinchi bolasi. To'qol variantdagi shaqa yo'q. Bola paroda deganlarga chiroyliroq ekan sigir lekin ichi ikkita ekan. Go'zak, ha. Go'zak ekan, ha. Rost mana shu yerdan chiqarib yuborgan, yetkizgan. Ikkuray bo'pti desa ham bo'laradi, ha? Ikkuray. Bolasi dadaladan, lekin bolasi zo'r ekan. To'xlasa xonadagi qochib qolgan bo'lsa 3 bosh. Qochmagan bo'lsa shu qisirga berilaveradi-da. Shu molga berilaveradi. Ha, shuni tortib qo'ying, bo'g'ilib qolay. Do'xolasa bolasi birinchisidan, yoshidan, ko'chatidan deganlarga suv qancha? 6 litr beraveraman. Ha, 6 litr aka. 6 litr sutga. Bo'yi endi 1.20 atrofida chiqadi. 1.25 bilan 1.20 atrofida chiqadigan. Ko'chatidan, o'sadigan deganlarga janavar ko'chat, ha. Hozir o'tib olsin mashina. Endi yurishtirishini ko'rib olamiz. Bolasini. Bolasini ajratib sotilmaydimi? Yo'q, aka. Jublab sotiladi. Qaymana, janavarni endi yidirmasa ham bo'laveradi lekin. Yidirmasa ham bo'laveradi, o'zi yerlan tishlab bo'lgan joyi bor ekan. Yidir shart emas, aslida katta bo'lib qolgan bolasi. Minasini bo'yishi 20 litr chiqadi. Birinchi bolasi to'qol, shaqa yo'q ekan inasini, bolasini shaqa chiqyapti. 6 litr sutga. Yurish turishida, ko'rinishida nuqsoni yo'q. Yeb ichishi ham, salonligi ham joyida. Do'xlas yeb ichish salonligi, usti tepsi hamma yo'q joyida deyilyapti. Yurish turishi do'xolasa, bolasi ancha dadilib qopti, to'g'risi ozgin kepayib tursa, sutni yaxshi emganligi uchun qonini ham ko'rib tursizlar, uzunligi ham uzun bo'ldi bolasini, qonini ham totilgan, yaxshi katta bo'ladi, ovoz ayoq qo'li uzun ekan. Pulini nechi pul bu ola parodan? 90 pul 13 yarim million. Chama bor. Dastakalari chi? Dastakalar vodiy bo'ylab beradi. O'zbekiston bo'ylab kelishdilar-da. 13 yarim. Undan keyin desa bo'lamanmi? Yo'q, aka. Bilursin? Kamni so'rashib olsin. Yopishtirib aytdim, aka, to'g'risi. Deyaveraylik. Birinchisiga deyaveraylik. Bo'pti, undi deyaylik, bo'pti. Bo'lam. Do'xolasi arzon qilib beriladi kamini. Mayli, 500 so'm. Do'xolasi. Kelishiladi. Endi yaqinroq aytsa yaxshida, nimagaki o'ylanishmaydi. Do'xolasi 13 million so'm kam bor, bolasi novosi ancha dadilib qolgan. Eng qizig'i, enasini shu yondagi birinchi bolasi bo'lsa, qonidagi, do'xolasi ikkinchisi, tug'sa agar qoshib qolgan bo'lsa. Bo'lmasa qo'yib olasizlar. Lekin oldi. Qancha mol oldi, bunaqa emas-da qani? Ha, to'g'ri. Qani? Aniq ko'rinib turibdi, ko'rdingizlar. Endi yaxshi mol shekilli janavat, tutagi ham chiroyli ekan janavat. Somlarni ko'ramiz. Faqirga sovib beramiz, aniq qilib, ha? Bemalol shoshilmasdan ko'rasizlar, xohlasa oxirigacha ko'rsalaring, sovrishlarini qancha bo'yi shu 1.20 atrofida-da. Shunaqa. 1.20 atrofida. Ro'zor bor bu, lekin o'sadi, xohlasa. Yaxshi yeb tursa. Yetibdi. Xohlasa haqiqatda yoshidan, ko'chatidan deganlarga to'g'risi, axtarganlarga ma'qul keladi. Bu rangi ham nimasi ola bo'lib olamas, haliginaqa chiroyliq nuqtasi bor olalardan ekan. Cho'karga ozgina tortgan ekan. Cho'kar, nariga cho'kar, bu ham cho'karga tortgan variant. Yaxshi to'qol eng qizig'i. To'g'risi, shaqa zavatskoy yo'q o'xshayapti. Parodalardan chiqqan zavatskoy olgan. Lekin bolasiniki chiqib qolgan. Bolasiniki bor. Bolasiniki mana shoq chiqib qolgan. Bu ham qandaydir chachishib qolganda, sekin chachib, shunaqa qo'yib chiqqan. Xohlasa yaxshimi? Janavar. Navbat kattarog'idan, bolasi xunajinidan deganlarga, xunajina bolasi. Bolasi xunajin aka, 2 oylik bo'lyapti.
Bolasiga. Ha, bolasiga. Qornidagi salkam 1 oy bo'ldi. Suniy qo'yilgan. Bu ham suniy qo'yilgan. Nariga novosiga qo'yilgan, nega? Bu novosiga qo'yilgan. Novosiga qo'yilgan. Bu suniyga qo'yilgan. Suniy qo'yilgan ekan. 1 oylik bo'lib qolyaptimi? Salkam 1 oylik bo'lyapti. 20 kun, 25 kun bo'ldi qo'yilganiga. Aha. Jim. Xolasi qochgan bo'lsa bu ovoz. Bizim kelganiga 10-15 kun bo'ldi-da, bu bolalar, bolasining yelinlar g'ajib qo'yodi mana vaqtlarni. Aha. Sizlar o'g'rab, sutga kirgizib oldi. Bizga kelyapti. Ha, sog'inga kirgizib qo'ydim aka. Xolasi bolasini ko'rib tursizlar, bolasi sog'lom odam deganlarga. Mana qarang. Gibrid. Bolasi simentalga tortadigan. Simentalga rangi tortayapti lekin, to'g'risi. Gibrid. 2 oylik bo'ldi. Xolasi 2 oylik xonajin. Rangini ko'rib tursizlar, hamma yo'g'i chiroyliq. Mana bolasi 3-uchisi. 3-uchisi yondagi. Xonadagi 94-sini tug'adi. Bo'yi 1.35 atrofida chiqadigan kattamon. O'rtachamon. Sizni ko'rib ko'ramiz. Bu ham cho'kadinglar bu? Cho'kar mana aka. Chishlari endi katta-katta 8 kuray ekan. 8 kuray to'ldirgan. Haqiqiy 8 ta katta. Haqiqiy 8 ta ekan. O'zi ham katta-katta bo'ladi, ko'rib tursizlar. Kamida o'yin tanlamaydi aka mana. O'ta yuvosh. Tutalar ham chiroyli. Ha. Yuvoshlik. Ha, yo'q mo'lda aka. Bu yemas, ichmas, ustida pisik aka. Yebi salomligida, yuvoshligida, salomligida yo'q. 8 litr suti bor. 8 taga bellaveram. Qahriga tushirdi yo'q. 8 litr sut. Oxirida. Bersa beraveradi. Haqiqatan, bersa beraveradigan. To'g'risi, o'zi ham yaxshi mol ekan. Yebi salomligi joyida bo'lsa. Ha, yebi o'ta zo'r ekan-a. Qornini qaranglar, ikki yomonga chiqdi. Shunday chiqdi janoba. Bolasi ham, inasi ham chiroyliq. Suti 8 litrga, tisha aniq 8 ta, to'g'ri 8 ta bo'lmagan bo'lishi mumkin. Bolangiz 8 ta deyaveraylik. Lekin katta-katta ekan o'ta. O'ta katta-katta ekan tishlari. Umuman hali ancha bor. Hamma yo'q joyda ekan lekin ko'rinishi gap yo'q. Yerli salomligi joyida. Puli nech bo'bu cho'kardi. Bolasi 14.5 bor. 14.5. Ana unga o'xshab unishdi deb uni ham. Yo'q. Bo'lami? Bo'lami? Bo'ldi. Molim bo'lasiz, masdan aka, molim bo'lasiz. Tabobsiz, sizga ham arzonroq kelib qolgandir, bering. Bo'lami? Yo'q aka. Kamini so'rashib olasiz. Undich. Undich ham deymiz, o'pti. Kamini so'rashib olasiz. Yo, undich ham deymiz, so'rashib olasiz. Bo'ladimi? Jub bo'lsa kelishtirib beraman. Ikki oy ham qarang. Bo'pti, jublabga, jublarga undichdan bo'laveradi. Aydan, ha, bo'laveradi. Donaga nech pul aylanyapti? O'zini bilib qo'yli. 14 14ga bo'laveram. 14 million. Kam bor, ha? Ha. Agar jublab olsa o'tib beradi. O'tib beriladi, xolasi. Jublab olaman desalar, narigini bolasi nima bo'lsa, yoshidan buni 3-chi bolasi, qonida ikkalasining ham gumoni bor-u, xudoxolasa qochib qolgan deb niyat qilaveraylik. Qochib qolgan bo'lsa endi bo'lmasa endi u bo'g'ozligini hisobga olinmayapti, to'g'rimi? Yo'q, hisobga olinmayapti. Xolos, ha. Unisi bonus, mabodo qochmaganmiz, qo'yib olasizlar. Yurish turishida ko'rinishda nuqson yo'q. Xudo xolasa bolasi ham ancha to'yinga ingashilib, karapkalar joyida ekan-a. Chiroyli ekan, inasi ham, bolasi ham. Bolasi zo'r ekan-a. Bolasi yaxshi xona sigir bo'ladi mana shu bolasi. Sigir beryapti, ziyapti-da bolasi. Bolasi ham yuradi. Ha. Yebiz yaxshi ekan-da. Endi bu gibrid ketyapti, salomat bo'ling. Xolasi telefon qila olasizlar, arzon qilib beringlar. Endi ma'lumotlarini, xudo xolasa sog'lishlarini idrishlarni ko'rsatib davom etaveramiz. Endi buni idrish ham aslida shart emas, o'ylanganlarga. O'zi yelilarni tishlab qo'ygan. Ha, kuchim yetmaydi deganlarga idrishlar shart emas, suv bilan, ilmaloq suv bilan. Xudo xolasa. Ayol shuni bilmadi. Yetmay qolishi mumkin-da, shuni hisobiga. Bolasi kattaroqni osilayin ham. Eng qizig'i bulardek to'g'risi ikkalasini ham boqishni bilmaydi, odam ham baquradi nimayoki ich o'tib qolmaydi. Yo'q, yo'q. Unaqa narsalardan yo'q. Bolalari dadilib qolgancha. Tashla. Yemalo o'tdi yeb, sutni mamoda ko'p ichvorsa ham u qoniga ta'sir qilmaydi, xolos. Sog' beramiz. Sog'ishni boshladik, xolos. Sog'ullarni yumshoqligini qarang, zohid aka, qarang. Qo'l tepsa joy, qo'llari, napollari zo'r ekan. Qaynat voradi, aka. Qarang. Napollari zo'r ekan. Tanlamaydi qizig'i, aka. Erkak kishi, ayol kishi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yemalo sog'ilaveradi, sog'ilaveradi. Ko'llasini ko'rib qo'yamizmi? Bo'ldi. Lekin apollari zo'r ekan. Mandan o't qaya xalat bermasam, mandan ham o'tib ko'raveradi. Aka, orqada ikkitasi. Aha. Buyuk tomondan ham sog'lishlar, apollari joyida, xolasa. Yuvoshligini ko'rib tursizlar, yuvoshligi ham uzoqdan ko'rinishi ko'raverasizlar, janavar. Ham yosh, ham ko'chat. Bolasi nima o'z qo'yilgan, xolasa aniq qo'yilganligi aniq.
telefon qurilmasini arzon qilib uylaringizga beshikaz yetib beriladi. Endi to'g'risi men bilishimcha ko'chatma oldi, yoshma oldi, hamma yo'g'i bor ekan bunda. Aka, u borani sovuq yurish olaveradi. Sovuq yurish olaveradi. To'g'risi sariq. Suti ham sapsariq ekan, suti ham sariq ekan. Mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Yo'q ekan lekin. Muhimi o'g'lim odam baraka topadi mana. Xolasini ham bolasiga yemistirsang ham bo'laradi. Sog'salang ham bo'laradi ekan jana. Bolasiga endi yemissa bundan baqa yana qo'shaveradi. Ishi bolasi yana ham zo'r bo'lib ketaveradi. Sog'sa ham bo'laveradi. Yem bersa yemni tekizdik. Yana bolani shunaqami ko'pchilik qiziqishlar yana bolani shunday yemga tashab turib, sog'imiz deganlarga endi mamodagi ma'qul kelaveradi. Sog'imini yegan ma'qul kelaveradi. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Buni haliyinasi shukure. Shunaqa ekan u. Endi navbat bunga. Mana endi bu sigirni boshladik. Yedirib sog'ishdi. Bolasi manaqa chiroqligidan tirganlarga sigir. Ayaq qo'liga ham e'tibor bersin, baquvvat lekin ayaq qo'li. Bolasi aka gibridligi aniq. Nima xolasi? Qoni bor. Aha. Baba tortadi, gibrid ham yaxshi mol bo'ladi, katta mol bo'ladi. Ikkinchi sigirni ham boshladik, mana sog'ishdi. Buni ham aka sog'inlari yuvosh aka mana. Kapollar yaxshi. Kapollar o'ta zo'r aka. Nima xolasi? Unchalik yumshoq, to'ylasan shunaqa chiqam. Mashina kelyapti, hozir turadi. Yo'q. To'ylasan chiqishlari bir xil, uni uzoqdan ko'rinishini ko'rib qo'ysak, yuvoshligi ham uzoqdan ko'rinishi yaxshi. Mashina kelyaptimi? Qani, xalaq bermasmikin? To'g'rilish. Aka, o'tadi. Nima bor ekan? Voy, o'sha tomonga kel. Xo'sh, mana ma'lumotlarni ko'rib turibsizlar, sog'lishlari, yuvoshliklari, hamma yo'g'ini aniq ko'rsatib beryapmiz. Xohlasa, dumini ham ko'tarib beryapti jonivor yuvoshligi uchun. O'ta yuvosh ekan. Yuvosh ekan-a? Muhimi shu bolasi tishlab qo'ymasligi uchun bir mahal yedirib turib, keyin tayyib qo'yib yuborganda ozgina yem bo'lgandan keyin olib qo'yishlari kerak, nimagaki sut chiqadi, so'raveradi, tishlab yuboradi. Inasini to'g'risi ozgina mana qilib qiynab qo'yishi mumkin. Agar tayyib shunday qo'yib yuborib ketib olsalar. Ketib qo'yib yuborib ketib bo'lmaydi. Yo'q, sutni to'g'risi. Qarang, oborsa sog'ib ko'rish olaveradi. Xullas, bexijolat. Xullas, yaxshi, sutmi? Yemasa, ichmasa, sog'inida, yeb ichishida. Yeb ichishi, sog'lomligi, hamma yo'g'i joyida, xullas, u tomonlama o'ylamay qo'yasizlar, mana. Aka, qo'qqan sari sutni beraveradi. Sutni endi haqiqatda. Sutni kim? U mol to'g'risi, sutni to'g'risi, etdan betga o'tsa yoki shovqin o'zgarsa, bunday odam o'zgarsa, oxiri o'zgarsa, o'zgarishi aniq suti ham. Shunga qarab, baxshilarni yaxshi bo'lsa sutni beraveradi. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, axtarganlarga yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryaptilarga ham shunga o'xshagan sigirlar xohlasa doim bo'ladi. Unaqa bolalar yaxshisidan to'g'risi qonida boradan ham bo'lib turadi. Doim shunaqalari bo'lyapti o'zi. Shunaqalari bo'lyapti. Bolalarini ovozidan keyin xonada qo'yilgan variantlarda bu bolalarga ko'proq bo'ladi, xohlasa. Keyinroq ko'rib turganlarga shunaqalarini axtarganlarga tavsiya qilaverasizlar yoki nomlarga telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlarga telefon nomerda ayting. 91 li. 157. 157. 6656. 6656. Bor. Ko'rib turgan nomlarni aytib o'tildi, telefon qilsalaringiz ham, Telegram, WhatsAppdan yozsalaringiz ham, xohlasa javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Olgan hayvonlarni uylaringizga beshikaz yetib borsin. Shu mo'jiza qilgan mollaringizni xohlasa olib foyda qilaveringlar, xohlasa foyda qilish uchun ham olaringlar, xohlasa yaxshi mollar ekan jonivorlar.